Lekin barchaga dostlar, bugün sizler bilen paroksizmal tahikardiyalar haqida gaplashamiz. Paroksizmal tahikardiyalar birinchi so'zdan ma'no anglashiladiki, to'satdan paydo bo'ladi va to'satdan yurak urish soni 140 yoki 250 tagacha yuqorilab ketadi. Albatta, ko'pincha doim bunda ritm to'g'ri bo'ladi, ya'ni regular ritm bo'ladi. Regular ritm bo'ladi. Endi paroksizmal taxikardiyalar shunaqa taxikardiyaki, unga qo'shimcha ta'sirot yoki emotsional ta'sirot yoki stress yoki yuklama beradigan bo'lsa ham, ritm o'zgarib qolmaydi, ya'ni tezlashib yoki sekinlashib. Sinus tugunidan hosil bo'ladigan taxikardiyalar bo'lsa, bilardik, bu boshqaruvchanidir. Taxikardiyani biz boshqara olardik. Endi paroksizmal taxikardiyani esa bizni harakatlarimiz yuqori bo'lishi bu o'zgartira olmaydi. Endi asosiy mexanizmlarida 3 ta mexanizm yotadi. Demak, re-entry mexanizm, buni o'tgan darslarimizda gaplashganmiz. Ektopik o'choq faolligini ortishi va hujayralarda ion almashinuvini tezlashishi, kanallar faoliyatini keskinlashishi natijasida yuzaga chiqishi mumkin. Xo'p, endi asosiy, demak, ektopik o'choqni yoki re-entry mexanizmini qaysi sohada joylashganligiga qarab biz buni guruhlarga bo'lamiz. Ya'ni bo'lmacha, qorincha va avval tugun paroksizmal taxikardiyalarga bo'lishimiz mumkin hisoblanadi. Endi buni asosiy kelib chiqish mexanizmi, demak, ektopik o'choqni paydo bo'lish mexanizmiga juda o'xshab ketadi. Ya'ni bemorda surunkali kasalliklari bo'lsa, yurak kasalligi yoki infarkt miokard bo'lsa yoki ishemik o'choq bo'lsa, surunkali ishemik kasalligi bo'lsa va undan tashqari bo'lishi mumkin VPV sindromi yoki Kretesko sindromi kabi holatlarda bizda shu paroksizmal taxikardiya yuzaga kelib qolishi mumkin. Endi uni aktiv o'choqni, demak, qayerda joylashganligiga qarab turlariga to'xtaladigan bo'lsak, hop, dastlabkisi bu bo'lmachalar paroksizmal taxikardiyasidir. Demak, bo'lmachalar paroksizmal taxikardiyasida yurak urishi to'satdan 140-250 tagacha tezlashib ketishi ko'proq bo'lmachalarda joylashgan ektopik o'choqlar sababli bo'ladi. Shuning hisobiga P tishchani shakllanishi turli variantlarda bo'ladi. Misol uchun mana agar bu mana bu birinchi nuqtada joylashgan ektopik o'choq hisobiga hosil bo'lsa, mana bu. Demak, bunda ko'rib turganingizdek, vektorlarning yo'nalishi xuddi sinadra tugundagidek yo'naladi, ya'ni AV tugunga va o'ng tarafga. Bunda pastki tarmoqlarda, ya'ni yon 1 da, 2, 3 yoki AV footda yoki AV Ldagi o'zgarishlar aniqlanmaydi. Shunchaki taxikardiya hisobiga P tishchamiz T tishchaga ulanib ketishi mumkin yoki R tishchaga yaqin joylashib qolishi mumkin. Ozgina, ya'ni PQ interval biroz qisqarishi mumkin. Lekin yurak urish soni 140-250 ta bo'ladi. Endi agar xuddi shu holat mana bu ikkinchi ektopik o'choqdan hosil bo'ladigan bo'lsa, demak, yuqoriga va pastga yo'nalishi oraliq deyarli bir xil va o'ngga yo'nalishi oraliq. Bu holatda agar misol uchun yuqoriga yo'nalgan vektori dastlab paydo bo'ladigan bo'lsa, pastki mana bu 3-chi AV footda va 2-da ko'rib turganingizdek, pastki tarmoqlarda birinchi vektorimiz qarama-qarshi yo'nalgani uchun birinchi manfiy qutbi, keyingi vektorimiz shu tarmoqlarga qarab yo'nalgani uchun buni musbat qutbi paydo bo'ladi va dvufazli, ikki fazali yoki xuddi shuni teskarisi. Agar pastki yo'nalgan vektor birinchi hosil bo'lsa, ko'tariluvchi, yuqoriga yo'nalgan vektor ikkinchi hosil bo'lsa, tushuvchi, ikki fazali partitsiyani ko'rishimiz mumkin. Ayrim EKG apparatlar buni izoliniya holatida ham yozib ketishi mumkin. Bu EKG apparatning turiga qarab. Xo'p, endi ba'zi birlarda esa misol uchun mana 3-chi nuqtadan hosil bo'lsa, ektopik o'choqda paroksizmal taxikardiya, ya'ni ektopik o'choqi 3-chi 3-ta joylashgan bo'lsa, ko'rib turibsizlar, bu AV tugunga juda yaqin. Xo'p, bir vektorlarni deyarli barchasi qarama-qarshi yo'naladi bu sohada mana. Qarama-qarshi yo'naladi. Bunda 3-ta AV foot, 2-da doimo manfiy P tishcha bo'ladi. Paroksizmal taxikardiya holatda AV R'da bu esa musbat P tishcha bo'ladi. Yuqoridagi qoidalarimizga juda mos tushadi va yurak ritmi 140-250 ta bo'ladi. Saqlangan holatda, ritm saqlangan holatda, RR oraliqlari bir xil bo'lgan holatda. Xo'p, endi yana bitta narsa, bo'lmachalar taxikardiyasida
ritmda juda ham tezligini yuqori bo'lishi ba'zan AV tugunga yuklama beradi. Nimaga? Ketma-ket qo'zg'alish kelganligi uchun AV tugun 1-daraja yoki 2-daraja qamalga uchrab qoladi. Bu ba'zan kuzatilib qolishi mumkin. Bunda biz ko'rishimiz mumkin, PK interval biroz uzayib boradi. Ya'ni 1-ritmda mana kores kompleks tetishcha petishcha ulanib ketgan deyarli mana kores kompleks petishcha tetishcha ulanib ketgan kores kompleks va borgan sari bu holat uzayib boradi mana. Ya'ni biroz bu holatni mana bu intervalni uzayganini ko'rishimiz mumkin. Normaga nisbatan. Mana bu joyda qisqaroq, mana bu nuqtada normal holatda. Ya'ni biroz uzayib qolishi mumkin foko interval. Ya'ni bu holat 0.2 sekundgacha uzayishi mumkin. Ya'ni 0.2 sekund agar bu 50 lida yozilgan bo'lsa, taxminan 10 ta katakcha, kichkina katakchagacha. 10 ta kichkina katakchagacha. Ya'ni bu 2 ta katta katakchaga to'g'ri keladi. Xuddi shu shunaqa darajagacha foko interval uzayib ketishi mumkin. Bu bo'lmacha paroksizmal taxikardiyasi edi. Bu ham xuddi umumiy taxikardiya paroksizmal taxikardiyaga tegishli xususiyatlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni yuklamada yoki emotsional zo'riqish paytlarida tezligi ortmaydi. Do'stlar, mana EKG tahliliga e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu joyda TP tishcha deyarli bir-biriga qo'shilib ketgan mana. Bu o'sha bo'lmacha paroksizmal taxikardiyasini o'ziga xos belgisi hisoblanadi. Undan keyingi paroksizmal taxikardiya deymiz, AV tugundan hosil bo'ladigan paroksizmal taxikardiya hisoblanadi. Demak, bu sohada ektopik o'choqlarimiz AV tugunda joylashgan bo'ladi yoki o'sha reentry mexanizm AV tugunda ishlaydi. Shuning uchun bu AV paroksizmal taxikardiyalari deb ataladi. Endi AV paroksizmal taxikardiyalarida qorincha kompleksda o'zgarish bo'lmaydi. Bizga bitta tushuncha bo'lsinki, agar impulslar bo'lmachada yoki AV tugunda hosil bo'ladigan bo'lsa, AV tugunni stabilizator deb eslab qolamiz, ya'ni me'yorlashtiruvchi. Bo'lmachalarda yoki AV tugunda o'zida hosil bo'lgan impulslarni me'yorlashtirib, normal holatga o'tkazib, keyin qorinchaga o'tkazganligi uchun AV tugunda o'zgarish qorincha kompleksda o'zgarish bo'lmaydi. Eslab qolamiz. Agar impulslar AV tugundan pastda, ya'ni qorinchalarda hosil bo'lib qolsa, endi AV tugun buni me'yorlashtira olmaydi. Yuqoridan kelgan impulsni me'yorlashtira olardi. Shuning uchun hozir yana o'tamiz va tafsilroq qorinchalar paroksizmal taxikardiyasida, demak, QRS kompleks deformatsiyalashib ketib qolishi mumkin. Endi ingliz adabiyotlari shu bo'lmacha va AV tugun paroksizmal taxikardiyalarini bitta holatga o'tkazib, supraventrikular, ya'ni ventrikul qorincha bo'lsa, qorinchadan yuqori qismi paroksizmal taxikardiyalari ko'rinishida bitta holatga keltirib olgan. Endi, hop, AV tugun paroksizmal taxikardiyalari, demak, ektopik o'choq mana bu sohada, ya'ni AV tugunda joylashganligi, turli qismlarda, masalan, 1-chi, 2-chi yoki 3-chi qismida joylashganligi uchun 3ta patch farqlanishi mumkin. Demak, 1-chi qismida joylashadigan bo'lsa, hop, impulslar yuqoriga va pastga yo'nalishi deyarli qo'zg'alish bir xil me'yorda tarqalgani uchun patchchamiz QRS kompleksi ortada joylashib qolishi mumkin. Va EKG'da biz qanaqa tasvirni ko'ramiz? Ya'ni patchchani yo'qolgan va tetishcha. Patchcha yo'qolgan, patchcha yo'q, QRS kompleks tetishcha. QRS kompleks tetishcha. Xuddi shu ko'rinishdagi EKG'ni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni patchchamiz manfiy holatda QRS'ni ostida qolib ketgan, ya'ni QRS'ning vektori juda katta bo'lganligi uchun qo'zg'alishi patchchani vektorini yengib tashlagan. Shuning uchun uni ostida qolib ketgan. Xo'p, stvol qismiga yaqin sohalarda ham impulsatsiya hosil bo'lsa, taxminan shu jarayon bo'ladi mana bu qismlardan. Endi mana bu GIS qismidan impulslar hosil bo'lsa, GIS qismi mana bu tolalarga chap va o'ng GIS oyoqchalariga juda yaqin bo'lganligi uchun impulslar avval qorinchalarga tarqaladi, qo'zg'alish. Shuning uchun
ikkiga tasvirda biz nimani ko'ramiz desak, ikkiga tasvirda biz ertishchadan keyingi manfiy patishcha va keyingi tatishcha hosil bo'lganini ko'rishimiz mumkin mana bu holatda. Va bular albatta ektopik o'choqlar yoki reentry mexanizm. Eslab qolamiz-a. Shu tugunda joylashib qolsa. Natijada yurak ritmi 140 tagacha, 250 tagacha yoki 220 tagacha tezlashib ketib qoladi. Xo'p, va pastki tarmoqlarni barchasida, ya'ni vektorni yo'nalishiga e'tibor bersak, mana 3da avo footda va 2ga nisbatan qarama-qarshi yo'nalganligi uchun pastki tarmoqlarga. Deyarli pastki tarmoqlarni barchasida manfiy patishchani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi asosiy belgilar demak, Qores kompleksi o'zgarmasligi, patishchani manfiyligi yoki yo'qolishi, Qoresni ostida tushib qolishi va ritmni 140-220 tagacha tezlashib ketishi. Bu asosiy AV tugun paroksizmal taxikardiyalar haqida edi. AV tugun paroksizmal taxikardiyasining belgilari mana ikkigida ko'radigan bo'lsak, demak, xo'p, hozir sanab o'tganimizdek manfiy patishlar mana, ya'ni bu GIS qismidan hosil bo'layotganini anglatadi yoki PR kompleks bitla kelishi, patishchani Qores kompleksini ortida qolib ketishi. Bu impulslarni tugunча qismidan, ya'ni AV tugunni yuqori qismlardan hosil bo'layotganligini anglatadi. Keyingi paroksizmal taxikardiya turi qorincha paroksizmal taxikardiyasi deb ataladi. Demak, ektopik o'choq yoki reentry mexanizm GIS tutamida, oyoqchalarda yoki Purkinje tolalarida joylashgan bo'ladi va yurak urishi soni 140-220 tagacha tezlashib ketishi mumkin. Demak, yuqorida aytib o'tganimizdek, ventrikulyar, ya'ni qorinchalar paroksizmal taxikardiyasida QRS albatta o'zgaradi. Tetishcha nomutanosib, ya'ni tetishchaga nomutanosib deganda biz diskordantlikni nazarda tutishimiz kerak. Diskordantlik nima degani? Demak, ertishchani ko'tarilishi, tetishchani tushishi, manfiy holatda bo'lishi. Bu diskordantlik, bir-biriga qarama-qarshi yo'nalish. Mana V6 misol uchun V6da holat keltirilgan. Mana bu joyda ham mana V1da xuddi shunaqa holat bor. Endi konkordantlik bo'lsa, ertishchani o'sishi bilan ST segment va tetishchani ham o'sib borishi, ya'ni musbat bo'lishi ikkalasi ham bu konkordantlik deb ataladi. Demak, hozirgi holatda bizda bemorimizda EKG belgilari diskordantlik holatida bo'ladi. Xo'p, undan tashqari tetishcha turli zonalarda hosil bo'ladi Qoresga nisbatan. Nima uchun buni AV dissotsiatsiya deb ataladi? Ya'ni bo'lmachadan kelayotgan impuls bilan qorinchadan kelayotgan impulslar bir-biriga nomutanosib bo'lgani uchun AV tugun ikkita impuls o'rtasida qolib ketadi. Misol uchun, qorinchalardan hosil bo'lgan impuls kuchlilik qilsa, AV tugunni refraktor fazaga tushirib qo'yadi-da, bo'lmachadan kelgan impuls qorinchaga o'ta olmaydi umuman. Ya'ni sinatra tugundan kelgan impuls qorinchaga o'ta olmagandan keyin AV dissotsiatsiya bo'lib, ikkalasi ikki xil. Ya'ni mana ko'rgan bo'lsak, ikki xil tasvirda, demak, P normal joyda hosil bo'lgan, P mana estishcha yoki manfiy tetishcha bilan birga kelib qolgan, yo'lmasa mana Qoresdan keyinda hosil bo'lib qolgan, ba'zan Qoveres bilan birga kelgan holati bor, yana mana bu Qoveresdan oldin holati bor. Ya'ni patishcha turli zonalarda biz patishchalar soniga qarab turib sinaltral tugunga baho beramiz nechtaligiga. Yoki mana patishcha normal holatda T bilan birgalikda kelgan, mana bu joyda ham T bilan birgalikda kelgan yoki mana bu joyda R bilan birga yana alohida. Ya'ni patishchalar turli joylarda Qoveresga nisbatan. Bu AV dissotsiatsiya hisoblanadi. Xo'p, endi ba'zan misol uchun Qoveres kompleksida patishcha Qoveres kompleksidan biriga kelib qoladi. Hozir ko'rdik, Qoveres kompleksi ostida qolib ketib qoladi. Bu holatlar ham kuzatilishi mumkin. Xo'p, ba'zi bir holatlarda bo'lsa sinaltral tugundan kelayotgan impuls AV tugunni refraktor davriga emas, AV tugun repolarizatsiya fazasida, ya'ni impuls o'tkaza oladigan fazasiga to'g'ri kelib qoladi. Natijada sinaltral tugundan hosil bo'lgan impuls sinus tugunida AV tugun orqali qorinchalarni qo'zg'ata oladi. Bu qorinchalarni o'sha qisqarishini jilovlash yoki qo'lga olish deyiladi. Bu ya'ni perjelodochka, o'sha qorinchani
atipik ritmlar orasiga bitta normal qorincha ritmi tushib qolishi mumkin mana bu holatda. Bu ba'zan kuzatiladigan holatlardan bittasi. Demak, yurak urish soni 140-220 ta bo'lishi daqiqasiga va kengaygan deformatsiyalashgan QRS kompleks, ya'ni 0-12 sekundgacha, ya'ni mana bu oraliq 0-12 sekundgacha kengayib ketadi. Bu degani 6 ta kichik katakcha degani 6 ta. Mana shu holatgacha kengayib ketishi. Endi bu holatlar iki xil tarmoqlarda har turli xil variantlarda bo'ladi. Bu qanaqa mexanizm bo'yicha ishlaydi? Misol uchun mana o'tamiz. O'tgan darslarimizda ham gaplashganmiz bu haqida. Aktiv o'choq mana bu zonada bo'lsa va impulslar bu tarafga qarab harakatlansa, ko'rib turganingizdek, mana bu joydagi 1 yoki AVL da yoki V6 da ko'rishimiz bo'lgan holat manfiy holatda boshlanib, tetishcha musbat holatda bo'lishi, ya'ni qaysiki zonadan depolarizatsiya boshlansa, repolarizatsiya bu shu zonadan ertaroq boshlanadi. Shuning uchun repolarizatsiyadan vektorlar bu tarafga qarab yo'naladi. Tetishchamiz musbat bo'ladi. Ha, endi 3 ta yoki qisman avofotda kuzatilishimiz mumkin bo'lgan holat bo'lsa, xuddi shuni teskarisi. Ya'ni QRS deformatsiyalashgan QRS oldin hosil bo'ladi va manfiy T'dan iborat bo'ladi. Manfiy T. Ya'ni diskordant holatda bo'ladi. Endi ba'zan ektopik o'choq mana bu zonada joylashib qoladi va V1 ga qarab ham, yuqoriga qarab ham impuls yubora oladi. Va mana bu vektor ham biroz kichikroq bo'ladi. Demak, asosiy katta vektorimiz 2 ga to'g'ri kelyapti. 2 da bo'lsa mana bu holatni ko'rishimiz mumkin. 2 dagi holatda musbatda faqat S variantni ko'rishimiz mumkin. Ha, endi AVR'ga qarab yo'nalganim uchun esa AVR'da faqat musbat tishchani yoki manfiy T'ni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu 2 da 3 da 3 da ham ertishcha hosil bo'ladi va tetishcha mana bu holatni ko'rishimiz mumkin. Yoki AVFootga yaqinlashgan sari ertishchasi kichkinalashib mana bu holatga o'tib ketadi. Ya'ni 2 ga yaqinlashgan sari mana shu holatga o'tib boradi ritm. Ha, birda bo'lsa, birda ertishcha bilan estishcha va tetishchani musbatlashgan holatni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ertishcha ham saqlanadi faqat. Chunki bu 2 dan erga qarab, birinchi tarmoqqa qarab ham uzoqlashyapti. Xo'p, endi xuddi shu holatlar agar mana bu nuqtada joylashgan bo'lsa, qarama-qarshisi, ya'ni 3 ta mana bu belgini ko'ramiz. V1 va AVL 1 va V6 2 da bo'ladigan bo'lsa, mana bu holatni ko'ramiz. Yoki mana bu holatni ko'ramiz. Ya'ni qarama-qarshilik kuzatilib qoladi. Bu ektopik uchoqni qayerda joylashganligini aniq topib olishimizga yordam beradi. Demak, bu qorinchalar paroksizmal taxikardiyasi haqidagi bilishimiz kerak bo'ladigan nuqtalar edi.